Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli bozorbop obunachilar, YouTube kuzatuvchilar. Xudo xolasa, Farg'ona viloyati Quva tumani Quva chorva bozoriga tashrif buyurganmiz. E'tiborlaringiz tekst boshdagi mollar sizlarga sara-saralarini, zo'r-zo'rlarini chiqarib beramiz, akalar. Bittadan like bosib, kommentariyada o'z fikrini qoldirib, obuna bo'lishni unutmanglar, akalar. Boshladik. Barakalar, hamma yo'g'ini narxdan olib chiqarib beramiz. 21 million so'm narx aytilyapti. Novosimizga. 200 minglik ham 21 million so'm savdosi bo'lyapti ekan. Novosimizga. Bo'y bastlar. 3 million so'mga baraka bo'pti, 23 million so'm. Novvosdan. 25 million so'm narx aytilyapti. 17 million so'm narx aytilyapti. 12, 12 million 200 mingni kam savdo bo'lyapti. Buni ovozimizga 13 million so'm 500 ming narx aytilyapti. Bastlar. 12 milliondan 36 millionga uchalasi kami bor ekan. Mana. Bu qochalar. Uchalasi. 22 million so'mlar savdosi bo'lyapti ekan. Novvosimiz. Sotamiz. Olib qo'yaymi, tashlab qo'yay? Bag'ayda xona.